Oo, yaxshinglar, sekinroq. Namanganda Novoylan tarixida bo'lmagan yangilikni qilib beraman. 12 kilolik no tayyorlanyapti-da. Agar kimda kim bizdan ko'proq qilib, biz atmetga qilib video qiladigan bo'lsa, biz ularda 1,5 kilo, 2 kilo ko'p qilishga aqlimizga vizipimiz tacharib. 2 kilolik, 3 kilolik deb maydalashib o'tirmadik. Birato'la 20 kilolik nonni aynan Buxoroda tayyorladik. Birinchi bor bunaqa katta nonni ko'ryapmiz. Bizni davrimizda bunaqa nonlar yo'q edi. Meni davomchim, o'g'lim Bahrombek bugun rekord o'rnatmoqchi. 20 kilolik tandirda yopilgan non dunyo rekordi bo'lsa kerak. Amin. Alloh yor, madadkor bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ayda jonam, da jonam. Buxorom, da jonam. Bahrom aka, bu rapidaga bu non sig'adimi, yo'qmi? Bo'lsa sig'adi aka. Nasib bo'lsa dunyo rekordini o'rnatamiz. Buxorom yagonam. Ayda jonam, jonakam. Buxorom, da jonam. Bahrom aka, bunaqa katta nonni tandirga urishda qiyinchilik bo'lmadimi? Endi aka har bir ishni o'ziga yarasha mashaqqati bo'ladi-da. Agar kimdir 30 kilolik yoki 40 kilolik nonni tayyorlab bizning rekordni yangilasa, bizda undan ham katta nonni tayyorlashga kuchimiz ham yetadi. Ehson sifatida 20 kilolik nonni kerakli joyga taqdim etdik. Bahrom aka, sizga ham katta rahmat, ishlaringizga rivoj. Sizga ham katta rahmat aka, sizga ham ishlaringizga rivoj. Rahmat.